چگمیم ما خواجه خانان کردیم سر خواجه کلاس Qarshidagi yotoqxonaning dahshatlari. Nasaf News muxbirlari Qarshi shahar Shodlik mahallasida joylashgan 2-sonli yotoqxonaning ahvoli haqida reportaj tayyorlamoqda. Nogironlar va imkoniyati cheklangan hech kim yo'q fuqarolar Qarshi shahar hokimi va hokimlik mutasaddilaridan norozi. Kundan-kunga xarob ahvolga kelib qolayotgan yotoqxona va unda yashaydigan odamlarning muammosini hech bir davlat tashkiloti mas'ullari tinglamayapti. Yotoqxona imkoniyati cheklangan odamlar uchun haqiqiy zulmat, ammo ular shu zulmatda yashashga majbur bo'lmoqda. Eng qizig'i xarob va badbo'y hid kelayotgan o'pirilib chirib ketayotgan yotoqxonaning birinchi qavatida Qarshi shahar Shodlik mahallasi joylashib olgan. Bu yerda profilaktika inspektori xizmatxonasi ham bor. Yana bir yomon jihat yurish imkoniyati cheklangan ayrim fuqarolar hojatini o'z xonasida chiqarmoqda. Ularning ilojsiz ahvoli bilan hech kimning ishi yo'q. Ushbu videoni ijtimoiy tarmoqlarda tarqatishingizni so'rab qolamiz.